What? Nima bo'ldi? Yo'q, hammaga salom, do'stlar. Men Vizirus. Bugun biz shu parkur desa bo'lmaydi, lekin nomini bilmayman. Shunaqa oson parkurmi shu, shunaqa o'ynaymiz. Video boshladim, lekin boshlanmagan ekan. Bitta dona tugmani bosish esimdan chiqib qolibdi. Ну, uncha ko'pidan o'tganim yo'q, do'stlar. Obuna, like bosib qo'yinglar. Anchadan beri video chiqarmay qo'ydim. Videolar sekin chiqadi, lekin endi what? Cha, все, easy, easy peasy, easy. Ana, do'stlar, yaxshi, hozir o'tyapmiz. Bunday qilib, what is that? Bundan meni nima, neger kuchsiz deb o'ylayaptimi? Mana shunday qilib o'tib ket. Stopping. Yes. Yep. Пацаны. Voy, bro, bunlar nima bo'lyapti o'zi? Ye? Suvga tegmaslik kerak ekan. Mana, все. Easy. Nima senga? Mana shunday qilib ham o'tib ketaveramizda, to'g'rimi, do'stlar? Nimasi bizga qiyin? Endi esa hozir kichkinalashimiz. Daba. Yep. Ey, do'stlar, qila olyapman, a? Men nima, лох deb o'ylayaptimi? Bunaqadan o'taman deb. Men senga лох emasman, do'stlar, ko'rlaringmi? Shunday qilib ham o'tib ketaveraman. Mana bunday qilsam, oh! Bundan katta bo'lib o'tsak bo'ladi. Mana kichkinadan o'tyapmiz, do'stlar. Ko'rlaring, mana shu katta. Biz unda kichkina bo'lib olamiz. Все, easy. Mana shunday qilib o'tib olaveramiz. Mana. Ne? Всё, endi esa bundan kattalashamiz. Bong, bong bo'lamiz. Ikkita sakrashda o'tib olamiz. Всё, Ya. Do'stlar, yaramas ekan bu. U yo'q ham qilib qo'yadi ekan. Voh, do'stlar, sal qoldi tushib ketishimga. Mayli, hozir tepaga chiqib olamiz. Chiqib oldik. O, ana, yaxshi. Oy, unda nima, easy. Ha, yo'qoladi ekan. Bu yurishmas ekan. Yo'qoladi. Bundan easy qilib ham o'tib ketaveraman. Chunki katta bo'laman. Hi hi hi. Voy, bro. Qani, mana shunday. Va, mazza do'ng katta qilib olamiz. Oppa. Ye. Voy, bro. Mana bu yo'l tanlab o'tirish o'rniga mana shunday qilib o'tib ketaveramiz. Shu mana. Voy, bundan katta o'tsa bo'lmaydi ekan. Gigant katta bo'lish kerak. Братишка, lekin qilolmaysan, qilolmaysan. Qilolmaysan deyapman. Yu! Qiloldi. Ну, mayli, biz ham qilib ko'ramiz. O, ye. Qanday qildi? Yeb. Bro, man. Ah, ну mayli, bu tomondan o'tamiz unda. Qayerga tushdim men? Ey. Ah, orqaga emas, bu tomonga ketish kerak. Mana shunday qilamiz va bu tomonga o'tamiz. Va eng oxirgisini sakrab tugataymikin deb. Yo'q, bu easy. Mana oxirgisi. Yashil, sariq, yashil, qizil ekan. Do'stlar, mana bundan o'tamiz. Easy. Ye. Ha, bo'ldi, endi tushundim bunda nima qilish kerak. Eng kichkina, maksimum kichkina bo'lamiz. Easy. Da bitta meni ishlataveradi bular. Bitta sakrashda o'tib ketdi. Ну, mayli, mana shunday qilay. Sal pasayish kerak. Всё. Kichki maksimum, voy, mayli. Всё, bundan ham o'tib ketaveramiz. Bu bitta sakraymiz. Voy, jiddiy. Yana kichkina qilib qo'yibdi, do'stlar. Dubayli. Shunisi qiyin ekan. Kichkina qilib qo'yadida, keyin bizga o't deb qo'yadi. Voy. Endi qaysi tomonga yurish kerak? Ha, bu tomon, do'stlar, voy. Do'stlar, hozir mana shunday qilib katta bo'lamizda. Che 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 bro. Bro, men iya. Ah. Bizga nima, лох deb o'ylaydi bizni? Men ularga лох emasman. Ne qilaman? Bitta saklayman. Ey, ey! Bro, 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 bu честно. Давайте, che che bitta o'tdim. Che che bitta. Emas. Bundan o'tish easy. Kichkina bo'lamiz. Kichkina. Mana shunday. Ya, menimcha kichkina emas, do'stlar. Menimcha kichkina emas. Katta bo'lib o'taylikchi. Mana shunday qilib, mana shunday qilib. Пацан jon, kichkina bo'laveraylik. Nima qilamiz katta bo'lib? Пацан. Bro, ana easy. Kichkina bo'lamiz. Mana bu meni лох deb o'ylamasin. Men lazerlarga tegmayman. Men kichkina odamman. What? Yo, wait, what? Yo, wait, what? Kichkina qilib bermaydi bizni. Senga aytyapman, men kichkina so'radi. Ah. Easy. Bunaqalar men uchun easy. Oh my God, do'stlar, menimcha qiyiniga keldik desam, yo'q. Qiyin emas bu. Qiyin emas bu. Easy. Ay, qiyin ekan. Uncha qiyin emas, нормально. Ne qilib, o'rtacha bo'lib olib, bu qilamiz. Bo'ldi, ikki удар da o'tib ketaman. Oson, oson, oson deyveraylik. Bu tishlamadi-yu. Nega, nima ahamiyat bor, давай. Ne qilib o'tib ketaveraylik. Cha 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 cha. Ah, bro. Mayli, oddiy jinchagina jonimizni ketkazdi. Shu easy narsalarni ham qo'yadi. Lekin yaxshi ekan. Video uncha katta bo'lmaydi. Buni oxirigacha qanday yetaman, do'stlar? Bundan a, всё, tushundim, tushundim, bo'ldi. Bundan o'tamiz. Menimcha, bu easy shekilli. Oh, ты, lekin sal qiyinligi bor. Uncha qiyin emas, qiyin emas ekan. Shuni ham qiyin deyman. Ah, bro, ah, bro. Ay, yo'q. O yo'q, o yo'q. Voy, o'rtada yursa bo'lmaydi ekan. Xullas kalom, kattalashadi. Sha sha sha, ha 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 ha, bro. Shoha bro deb qo'ydim oxirida. Shoha bro demadim, o'xshab ketdi. O'rtacha bo'lib, hatto kattaligim ham yordam berolmayapti. Bro, men qattiq, iltimos, please, please, video olayotganimda demayman-da, do'stlar, olayotganimda deyman. Qanday deyilish? Ay, nima bo'lyapti, do'stlar? Bitta bu qiyin. Deb bu to'g'risi topib, всё, bo'ldi desam, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Qanday o'tadi bundan, ey? Mayli, bundan o'tib turib, bunday qilib turib, bunday qilib turib. Всё, easy ekan. De, easy. Easy, do'stlar, men shuni ham bilmabman. Kallamga keltirmabman. Mollarni men nima qilaman? Mol nima? Bo'qingni bosib o'taman men senga, nigger. What the hell, bro? Buni olsam. E, bariqa. Cho'chqalarga tegib nima qilaman? Давайте, che che. Opana, bro, opana, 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 che che. Opana, op. Opana, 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 всё. E, a, bu misollar. Men misollarni bilaman. 10 karra 10 easymi? Easy, easylarni berib qo'yadi. Qani, 0 + 0. 0 + 0, 0. 50 - 50. Easy. 1 karra 1, 1. Bunaqalar easy, tilingni nima qilaman, братишка. Bu tilingni oddiy bunday o'tib ketsam bo'ladi yoki yeb qo'ysam. И братишка mizdan o'tdik. Ну, mayli, do'stlar, 5% qolibdi, videoni tugataymi deyapman. Mana shu eng oxirgisi bo'ladi desam, hozir ekan. Qaydan o'tadi? Vay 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 vay. Shu. Chacha bo. Bu. Yo'q, bu yo'q. Добро. Ha? Voy. Ну, do'stlar, hozir video aniq tugaydi, aniq. Bundan tugata olmayman. Tugatish kerak. Voy do'stlar, jonim o'ta ham oz qoldi, o'tayam. Endi qanday o'taman, do'stlar? Bo'ldi, jonim to'ldirib qo'ydi. Yaxshi, bu yaxshi. Shu menimcha tugadi. Parkurist, parkur markur. Nega? Gigant kerak emas menga hozir. Da, kichkina kerak. Bundan o'tish uchun kichkina bo'lishi kerak. Che. Oh bro. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Deb yo'q do'stlar, video tugadi bo'ldi. Yo do'stlar, hamma sizlarga vizir bo'ldi, viziruz bo'ldi va hammaga xayr. Obuna like bosib qo'yinglar. Qanday go. O'chirishim kerak video.